Granny bir o'ynaymiz, albatta yangi versiyasi. Mod versiyasini o'ynaymiz sizlar bilan. Bu mod versiyasida men Granny o'yinini abzal qilib chiqaman sizlarga. Yonimda Dilisi Oripov turibdi. Kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Qani unda biza ketdi. Hozir men menyuni ochaman da. Bir, ikki. Birgalikda abzal qilib chiqamiz Dilisi Oripov bilan. Xo'sh. God mod keyin uning ammoni bosamiz va duximizni berib Granny'ning oldiga chiqamiz. Davay. Qani bo'lmasa boshladik. Boshlang Zafar akajon. Iya. Men kema zot edim. Qanisan xola? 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 10 minutlik olsangiz bo'ladi. Xola? Hello. A, xolama. Yipashangiz nima qildi? Tanirni ichiga tushib chiqdingizmi? Yo'q, menimcha pechka ichiga tushib chiqqansiz. Yo'q, basharangiz qarang, muncha qop-qora. Tak. Men modda abzal qilib chiqayotganim. Nima men Granny o'ynab yotibman? Modda qarangda. Good mod bu Granny'dan qochish uchun, masalan, Granny sizga tegmaydi va uning ammo degani bu sizga qurol olsangiz o'qini cheksiz qilib beradi. Not clip, ya'ni buni yoqib qo'ysangiz siz devorlar orasidan o'tishingiz mumkin. Xohlagancha devorlar orasidan o'tishingiz mumkin. Agar buni o'chirsangiz o'zingiz o'ynayverishingiz mumkin. Men bu modda Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalim video описаниясida bo'ladi va kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Va qarang, siz mana bu yerdan tushsangiz o'lmaysiz. Har xil o'rgimchaklarga o'lmaysiz. Keyin player bor. Player, ya'ni siz tezligingiz va kattaligingizni o'zgartirishingiz mumkin. So'ng items, ya'ni har xil qurollar yoki biron bir anjomlarni siz o'zingizga tashlab olishingiz mumkin. Masalan, Christmas book. Bu ya'ni portlatishi mumkin sizni. Xuddi mana na bacham, uxlab yotibsanmi? Keyin nima bor? Teleport, ya'ni xohlagan joyingizga teleport qilishingiz mumkin. Keyin chay turli modlar bor. Xullas o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin. Misol hozir Granny'ni o'tishga harakat qilamiz o'yinida. Ba'zi birda gapirmayapti ham. Abzor qilamiz bugun. Faqat abzor qochmaymiz, faqat abzor. 10 minutlik video bo'ladi. Ko'p kerak emas bizlarga. Odamlar qutqarib ketadi. Bolalar. Nimada qochamiz? Mashinadami yo pastdanmi? Hech qanaqa mashina eshikdan emas, faqat abzor, mod menuni. Faqat abzor qilamiz. 10 minutlik videocha. Qisqa videocha bo'ladi bu. Keyingi safar o'zi zort qanaqa? Nima edi? Zort deyver. Zort o'zi sizlarga 40 minutlik qochishdi. Granny birdan qochib beradi sizlarga. Mod menuda. Bolalar. Hozirchalik vaqtimiz yo'q. O'zing qochib berasan. Hozirchalik vaqtimiz yo'q. Meni duxim ko'p emas. Bu akadan Granny'ni yaxshi bilaman, o'ynashdi. Dilsa Oripov desalar YouTube'da chiqadi. Bu qimni nima? Bu meni videom abzal qilma. Sen nima reklamani qo'shyapsan? Ha? Ha, bacham. Seni ham silab bo'lmaydigan bo'lib qo'ygan. Bu avval silab bo'laydi. Qolatim chiqdi. Bir ana xolani ham ko'rib kelamizmi bir? Xola. Yo'q, bobom. Yes. Aka, ko'p ichmang edi. Ichish ziyon. Ko'p ichgani uchun yotibdi. Qaysi birini ochasan? Meni kanalimga o'tsalaring bolalar. Abzor qilma, sen mana buni ayt. Qaysi birini ochasan? Ayt. Qaysi birini? Birini ochaman men, birini. Birini. Bu Biri omadli bo'lar har doim bolalar. Bir qizil bo'lib turibdi. Mayliga. Hop, mayli. Sen ayting. Yo'q, bobomlar, qochishini qara. Aytdim, sen gapingni qilmay dedim. Qip-qizarib turgandi, ko'rdingmi? O'yinda birda lekin boshqacha chiquvdi. Ikkita chiquvdi borkin. Endi birini ochsak endi. Endi ikkita chiqadi. Endi meni kanalimda endi bolalar shu Granny 3 Yo'q, qanaqa bir yil bo'lyapti. Granny. Va mana. Granny 3dan Tarvuz qachon pishadi? Mana. Pizdiz ko'p. Tarvuz qachon pishadi? Hozir pishibdi tarvuz. Pizdiz ko'p qochgan ham bolalar. Bir marta video olganingni ko'p kuchayma. Bir marta emas, 10 ta, 100 ta video olaman. Rob rosa. Tarvuz qachon pishadi aytinglar. Tarvuz hozir pishgan. Pishgan ichga botibdi. Kilosi narxi 20 ming kilosi. 20 ming kilosi bolalar tarvuz. Xola, qochib turing, otib o'ldiraman. Abzor qilamiz, qochmaymiz dedik bizlar sizga. 11 qo'ydi, 11 mingdan qo'ydi. Tugating, tugatamiz videoni bugun bolalar. Hayır, Va, nima aytdi? Videoni buzyapsan. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa nega sizlar? Mana shu xolaga o'xshab. Men hozir o'qini cheksiz qilib berdim. U nima? Xola, mana shu Dilsi Olipovga o'xshab nega bo'lmaydi? Bu faqat videoni maqtaydi, ko'ryapsizmi? O'z opisaniyasini maqtaydi. Shunda biznikini ham maqta. Gamer Zotga obuna bo'lib qo'yinglar. Like, podpiska, sizlardan podishka kutaman. Gamer Zotga obuna bo'linglar, bolalar. Fikrlarini unutmaymiz, like'laringni ham unutmaymiz. Ha, men kibirmasman. Kibirmasman. Bir chiqib ketaylik, bo'ldi. Abzor tugadi. Xullas, modni o'zlari yuklab olishadi. Pastga tushib chiqib qochamizmi? Ya pastga tushib qochsam ekan. Kod qidir. Men hamma jim qoldi. Mayli, mashina qochganimiz yaxshi. Mashina yoniga narsalar olib tashlang, tushunding borku? Ha, bilaman. Mashina olib tushunding, narsalar tushirib deylik. Dagini qochamiz tezgina, tezgina qisqagina. Tezgina video tugatamiz, video joylaymiz, obunachilar ko'radi, mazza qilishadi. Seni kanalingga o'tib obuna bo'lib qo'yishadi. To'ppa to'g'ri aytdingiz. 700 ta obunachi bor. Birga qilinglar shuni. Shu pachani. 300 tagina qolgan. Ha, 300 ta ko'p emas. 300. Hammasi taydagina ya. Nima farqi bu? Men bu inglizcha tushunmayman. Men ruscha tushunaman. Rus maktabida o'qiydi akam. Ruschani siychi yoradi. Granny bilan ruscha ham gaplashib ketib. Ha, Granny bilan ham ruscha gaplashgan. O'zi ikkita bo'ladi. Car battery. Yo, ana qora bashara keldi. Qora bashara! Qoch. Basharangni oyog'imni ololman. Boshqa bor. Boshqa bor o'yna. Bor uka. Mana shuni olay. Olay. Akam chillashni yaxshi ko'radi, nima qilmaysizlar? Sen chillamagan. Uchinchi kanalni bo'lishgan. Chivlashdi, baqirishdi. Crazy Town. Speed okay. Ye, mani green momosi. Faqat obzor chiq, obzor chiqsa bo'lmasmi-da? Bir qanaqa o'yin o'ynab o'tiribman men. Shu yerda videoni to'xtatamiz bolalar. Va to'xtabdi, to'xtabdi, o'tirib olay. Nima sen o'tgansan, biz o'tishimiz mumkin emasmi? Ha? Men birdan, uchdan, ikkidan hammasini o'tib chiqqanman Bitta bolalar. uchdan o'tgansan, bitta uchdan. Birdan o'tganman. Videolar orasidan qarasalaring bolalar. Ba'zi bir ko'rlar ko'rmagan. Men seni ko'rmanman. Hozir video tugasin, basharasi buzaman. Dilisi Oripovga kuchaytmadi. 730 ta layki va obunachisi bor. Yaqinda bir k bo'ladi. Sen bir yil bir yil oldin ochgansan. Ko'p o'yin qilma. Men ham bir yil ochganimda. Men o'zi bir oy ochganimdan keyin o'zi 100 100ta, 200 ta layk bo'lgan bolalar. Bir kga yaqin qoldi bolalar. Bir k bo'lsam o'zi men uyim Nima? Bitta. Yangi kompyuter olsam. Yo'q. Notebook. Akang noutbookini ishlatasan. Cho'chqa, sinaydigan bankali cho'chqachaga pul yig'yapman. Yaqinda 300 ming, 400 ming o'tadi. Shunga sindiraman shuni. Yaqinda 400 ming bo'lib qolsa kerak pulim. Cho'chqacha bankali, shuni sindiraman. Yangi telefon. Sam Ma, Sam Samsung 11A J olaman. Kind of our. Men sizlarga yana qaytish qilib bir kal bo'ylaman. Bir kal. Aha. Shu yerda videoni to'xtatamiz bolalar. To'xtab tur, o'tib olishim kam qoldi. Yana necha minut bo'ladi video? Ne? 15 minut bo'lsa yetadi bizga. Necha minut bo'lgan deb o'ylaysan? 10 minut. Soat qara. Kind of Lava. Soat, soat. Mana to'xta, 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 tegma, topdim endi. Mana shumi? Ha, bu emas ekan. Xo'sh, video yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Mana men videoni to'xtatib bo'lsam ham o'tdim. Mana videoning kaliti yo'q. Va ochdik bo'lsa mana bu yerda, mana endi video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'ying. Dilisi Oripovga ham obuna bosib qo'yasiz. Fikriga Gamer Zotning obunachilari aqlli va zukko deb yozib qo'yishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'lib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.